Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Xo'p, men ko'rinib turgan bo'lsam kerak. Bugundan nimani ochdik do'konda, marojna o'zini. Shu dono qiz bilan marojna sotyapmiz hozir. Kanalga shu bitta video. O. Ey, baqa qarat uni. Dono qizim ham shu kamerachi bo'lib ketadi shekilli oxiri. Bo'ldi, tegma. Ke, ikkovimiz gapiramiz. Ke. Ke, hoppa qilib olaman. Ke. Keling. Unda ovoz chiqmaydi baribir. Ke. Ikkovimiz. Mayli. Keyin kiyaverasan, keyin kiyaverasan. Ikkovimiz gapiraylik mana. Shu yerga chiqasan. Changda et. Xo'p, nimadir video olishimiz kerak edi, olishim kerak edi. Shu videoni olyapman. Havo issiq. Ramazon tugadi. Kecha Hayit bayramini o'tkazdik. Hayit bayrami ham rosa esda qolarli bo'lib qoldi. Malamalami? Assalomu alaykum deb qo'ying. Bo'pti, otingni ayt, otingni ayt. Amama. Amina. Dono qizim. Bo'ladi shu vaqtda ozgina video qilaylik, ha. Bo'ldi. Mana aytdim deb bossam o'chadi. Kim shu videoni ko'rib turgan bo'lsa, like bosinglar. Nechta nima ko'rilar ekan, nechta like bosilar ekan, nechta prosmotr olar ekan. Agar qancha like ko'p bo'lsa, rekka chiqadi. Ko'ramiz nechta prosmotr olishini. Shuning uchun like bosinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.